Hurmatli kuzatuvchilar, hop, bugun kelgan ishlarimizdan duxovka pech kelgan edi. Volmer brendiga tegishli, yangi ekan bu. Samsung mikrovolnovkamiz bu tokdan kuygan edi. Hop, Tefalimiz har doim kasal, bu Tefallar tekkan, mana shu Tefal o'zini tegi, mana bu гнездо si, mana bu гнездо si yangi qo'yildi, tayyor holati keltirilgan hozir. Rosa bularni man video olgunimgacha remont qilib qo'yishgan, shuning uchun tayyor holatini qo'yib beryapman. Hozir egasiga olib ketishga tayyor holatga qo'yilgan. Xo'p, bunga 15 amperli предохранитель kelgan, shu almashtirilgan. Duxovkamizni mana bu kasbiga singan edi, mana bu yerda tortib oladigan o'shanisini almashtirib, yangi qilib qo'ydik. Arsha blenderimiz bo'lmaydi, egasiga aytdi, yangi olasiz deydi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasiz.